Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirdan biraderler, bugün Orta Asya'da acayip bir namuna sıfatı da kurulgen masjidlerden biri Namangan'daki bog ichida qurilgan masjiddamiz. Bu masjidni shinamligi, faizliligi va o'ta qulayligidan tashqari masjidga aloqador devorlarda deyarli naqsh yo'q. Deyarli umuman naqsh yo'q. Masjidni aynan o'sha savob umidida qilingani, undan tashqari masjiddan Allohni ajr mukofotini umid qilingani inshaalloh to qiyomatga qadar bu masjidda Allohning zikri bo'lib turishligi niyat qilingan. Alloh taolo niyatlarga yetkazsin. Mana ikkinchi qavatdamiz hozir, bu mehrob. Mehrobdan mana devorlarni qarang, oppoq, hammasi oppoq, hech qanaqa naqshi yo'q. Inshaalloh. O'rtaga katta lyustra qilingan. Bu Usmoniylardan qolgan uslub, lyustra mana shunaqa qilingan, mana qandillarni o'rnida ilgari paytlarda moy quyib qo'yilgan, moy yoqilgan. Endi hozir bizda elektr energiya bor, elektrdan foydalaniladi. Bu uyoni mana ikkinchi qavatdamiz hozir, ikkinchi qavatda yondan ko'ringanda yumaloq aylama qilib qilingan. Mikrofonlarni tekshirishyapti. Asr namozini inshaalloh shu yerda o'qiymiz. Qavm jamoat ham juda ko'p deyishyapti. 3,5 ming odam sig'ar ekan. Bitta namoz o'qilganda 3,5 ming ichkarini o'ziga sig'adi. Hovlisida ham kamida bir 5 ming odam bo'lsa kerak. Uyog'i-buyog'i bilan avval qurilishdan oldin, qurilish boshlanganda ilk g'ish qo'yish arafasida kelgan edik. 10 ming, 15 ming atrofida odamni juma namozi o'qishligi uchun niyat qilishganini aytayotgandilar. Bu joyini mas'ullari o'sha ibodatli, yaxshi, ixlosli odamlar o'zlaridan bir yaxshi namunali ish qoldirdilar. Ya'ni bunga o'xshagan yaxshi ishlarda ko'maklashishimiz kerak. Qancha insonlar mana ibodatlariga mana hozir Ramazonga to'g'rirog'i bu joy sovg'a bo'ldi Namangan xalqiga. Namangandagi bu park O'rta Osiyoda bitta parkni o'zi ham. O'rta Osiyoda yo'q bunga o'xshagan attraksionlar. Bu masjid ham shunaqa. O'rta Osiyoda yagona masjidlardan. Sodda, oddiy, lekin kirsangiz chiqqingiz kelmaydi. Sizlarni ko'zingizlarni quvontirish uchun qildim, lekin jonli muloqotni to'xtataman. Atrofimizda namozxonda ibodat qilyapti. Kelinglar, uzoq joydan kelib bitta namoz o'qib yub ketishlikka arziydigan joy, farzand bola chaqadan olib kelsanglar ham bo'ladi. Namangan ahlini iymoni e'tiqodiga munosib bir yaxshi sovg'a. Alloh taolo bu masjidni qiyomatga qadar bardavom bo'lishini nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.